244 qism. Ovqatlarni to'g'ri qo'shish afzalliklari. Kimda kim ovqatlarni alohida tanovvul qilishga odatlansa, sog'lig'i yaxshilanib, oshqozon ichak tizimida zo'riqish kamayotganini his etadi. Haqiqatan to'g'ri ovqatlanish hazmni yaxshilanishi, o'zini yaxshi his etish, stresslar kam bo'lishi garovidir. Ovqatlarni to'g'ri qo'shish bilan nimalarga erishish mumkinligini quyida bayon etamiz. Birinchisi, hazmning yaxshilanishi. Ovqatlarni bir-biriga mosini qo'shish bilan sizning tanangiz ovqatlarni yaxshi hazm qiladi. Odamni bezovta qiladigan gazlar, qorin shishi, ich qotishi, kekirish kabi noxush holatlar oldi olinadi. Ikkinchisi, ortiqcha og'irlikni yo'qotish. Siz ovqatlarni alohida tanovvul qilishni boshlasangiz, ko'p o'tmay o'zingizni ancha yengil his etasiz. Chunki sizdagi ortiqcha vazn, bel yo'g'onligi, qiyofaga to'g'ri kelmaydigan semiz qo'llar, badandagi burushiq joylar yo'qoladi. Bunday holatda haftasiga 1.5-2.5 kilogramm ortiqcha og'irlikdan xalos bo'lasiz. Ovqat hazm qilish yaxshilangach, badaningizdagi hujayralar ham suvni kam talab etadi. Qorin shishmaydi. Qomatingiz xushbichim bo'ladi. Qorin to'yg'azishga, ovqatga talab kamayadi. Bu bilan bir kecha kunduzlik iste'mol qilinadigan kaloriyaga qo'shilib, og'irligingiz ham kamayadi. Uchinchisi, quvvatning o'sishi. Bir turdagi ovqatni tanovvul qilar ekansiz, tanangiz ovqatni hazm qilishda ancha kuchni tejaydi. Oqibatda siz o'zingizni baquvvat his qila boshlaysiz. To'rtinchisi, yaxshi sog'liq. Taomlarni alohida yeyish oshqozon ichak tizimiga hordiq beradi. Qolaversa, uyqu uchun kamroq vaqt ketadi. Oshqozondagi bir-biriga mos kelmaydigan ovqatlar nizolashmagani uchun inson sog'-salomat bo'ladi, ruhiy halovatga erishadi. Ziyovuddin Rahimning Baxtli hayot sari kitobidan.